Nozimjon, yaxshimisan? 2 kilo kartoshka tort. Cho'qing, cho'qing toy bola. Alanga ekan. Давай, давай. Давай, давай. Ko'rib qolmasin, tez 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 to'yib oling. Yaxshilab fizodi qiling. Ertaga jangingiz bor, xo'pmi? Makiyalarga aralashmang, ular hayotni barbod qiladi. Давай, давай, yuguramiz konsovka. Ko'ryapsizmi? Bruce Lee ham pechinga solyapti. Siz ham pechinga solishni o'rganishingiz kerak. 2 sekundda tovadalab qo'ysangiz bo'ladi. Kuzating, kuzating. Erta bilan turib olib qichqirmang, obad, icha uxlaylik. Давай, отбой. День рождения lar qulluq bo'lsa bitta puf deb qo'ying, puf deb qo'ying. Ha, bo'pti mana. O'rningizga puf deb qo'yaman. Umrimga, baxtimga qo'yog'ida silliq bo'lib yuravering. Qayerga olib boring? Ha? Bo'ldi, bo'ldi, massajga, massajga olib boraman sizni, toy bola. Вес tashlamasangiz bo'lmaydi-da. Sizni raqibingiz yengil ekan. Shuning uchun sauna qabul qiling dedi. Massaj, massaj olib. Agar mana shu bo'yda yutadigan bo'lsangiz, Xonsaroyda Muhabbat shahri loyihasidan boshlang'ich 20% ni to'lab, qolganini oyma-oy to'lab yashayveramiz. Yangi uy olamiz Xonsaroydan. Hoppa, o'g'il bola. Massaj chaqiruvmi deylar? Kim massaj oladi? A singlim bitta тайский massajingizdan qilib qo'ying, men tashqariga chiqib turaman, a? Ye, nima bo'ldi xo'razimga? Ye, nima bo'ldi singlim? O'zidan so'rang. Ya, unaqa narsaga kelishilmagan. Endi oshirib yubordingiz, xo'roz bola. Yasha, hoy! Hoy, hoy, Yasha, hoy! hoy, hoy, Yasha, hoy! hoy. A, parosati yo'q, mososuramay o'la. A bolalarni so'kormang. Hozir hoy hoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Yasha, hoy! Hoy, hoy. Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Yasha, hoy! Hoy, hoy. Bitta ichni bermang dada. Neyni ammasini uyini talashyapsanmi? Dada olma bermayapti. Meniki bu. Bo'kkini ich yeysanlar mana shu olmani. Dada hammasini yeyolmaymiz. Yeysan! Tez tez bo'l, yana bir so'nka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan, Voy dadasi bolalarimga nima qildi? bo'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim qaydasan? Заправка dan chiqdim dada, tinchlikmi? Kim bilan kelding? Shu Ruslan ukam yeysiz. Voy, dada mana hozir qaytyapman, qaytyapman, esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez tezga qo'y yog'i. Bu darmet bolalar dastidan Xonsaroyda Mega Planetda oldida joylashgan Xonsaroy yulduzi loyihasida uy olib chiqib ketamanmi deyman-da. Gazga hayda. Gaz oldim dada. Senga gaz olamiz. Ha, parosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous qilaman. Mahallani obodonchiligiga qarash. Nagi Citydaman men. Nevaram Toshkentga o'qishga kirib, telefonni ko'tarmayapti. Toshkentga ko'rgani keluvdi. O'char muzikangni. Cho'ta yemadi bu trend. Boshqa trend olaylik. Wanna make me cry. Amaki trendni buzdingiz-u. Hozir hammani chekiga o'tib trend qilib qo'yaman. Jigar Botirxon komandamizga yangi qo'shildimi? Voy poponim, bu mani bobom bo'ladi. Nima ona? Ye bolam, a seni Toshkentda o'qib yuribdi debman. Men sen tug'ilganingda xalqqa osh berganman. Undan ko'ra somsa-pomsa tarqatib qo'ysam ham bo'laverardi-ku. Chalg'ima, chalg'ima, yomon chalg'itib uraman oma. O'qiyapti desa, A bobo uravermang, a bekor yurganimiz yo'q, bitta mahoratimizni ko'ring. ha bu yoq qo'y yog'i, ko'rsatish mahorat. Boshni yasab yubormayapsanmi? Qali. Ma. Nima bu? Hammani oldida sharmanda qilmay deb qog'ozga o'rab so'kindim. Bor chekkaga o'tib eshitib olasan. Senga bola bormi, o'g'il bola mana likillab. Tur yo'qqa ko'zimga ko'rinmas, qayergadir admin qilib qo'yaman. Asabni o'ynatadi. Bobojon, mani raqsimni ko'ring, boshqachasi lekin. Necha sensiz yotolman, seni boshdan otolman. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Katta xolangnikiga yotasanlarmi? Yo'qol nariyoqqa. Qo'y yog'ilar. Yana mana shunaqa jitil-jitil qilib o'ynashadigan bo'lsak, ambulatoriyaga admin qilaman. Soch soqolingga qarab chiroyli kiyinib, o'qishga borib hunar o'rganish qo'yag'ila. И снова седая ночь, и только ей доверяю. Kontraging puli ketdi. Endi meni kontragim nima bo'ladi? O'qimagan yerda o'qimagan bola tug'iladimi? Снова